bugungi <güncü> kunda har zamonda bo'lib turadigan fitnalardan musulmonlarni tashvishga soladigan holatlardan biri aqida masalasida ixtilof ko'tarish va jumhur ulamolarni ularning aqidasida ayblab ularni ahmoqqa chiqarib ularga tana toshi otish ularni adashganga chiqarish mana şey bu fitna asrlar osha asrlar osha zalolatga ketgan toifalar tomonidan hamisha sodir bo'lib kelgan ular o'zlari ozchilik bo'lishiga qaramasdan ko'pchilikni adashganlikda ayblashardi doim bu holatda ular o'zlariga gap ham topishadi haqda bo'lsang bitta o'zing bo'lsang ham sen jamoasan ha, degan ba'zi bir salaf solihlarni gaplarini suiste'mol ham qilishadi bunga o'xshash illatlar ko'tarilmagan paytda ko'tarilmasa agar musulmon ulamolari doimo xalqqa ommaga dinni o'rgatish ollohni tanitish ilmni taratishning o'zi bilan ya'ni ommaga kerakli ilmni taratish bilan band bo'lganlar va ilmiy bahslarni esa o'zaro qilganlar bu mavzu ham aqida masalalarining eng noziy masalalari bugungi o'rganadigan mavzuimiz bu mavzu ham aslida ilmiy doirada ahli ilmlar kitob ustida qiladigan ko'taradigan mavzu shu yerda bahs qilib shu yerda hal qilinadigan mavzu aslida negaki bu mavzunidagi bu mavzu haqidagi atrofidagi dalillar ularning asoslari bu boradagi ulamolarning fikrlarini anglab uni his qilib uni to'g'ri anglash u boshlang'ich yoki omma boshlang'ich ilmdagi yoki omma odamlarga adam, omma odamlarning qurbi yetadigan ish emas u masalan hozir IT sohasi bor men kompyuterni sarfal ishlatishni bilaman o'zimga yarasha yozishni bilaman ba'zi bir ishlarni bilaman lekin men hozir it sohasi bo'yicha muammolarni hal qilish uchun o'zimcha gap boshlab gapirsam nima bo'ladi Yoki menga biz menga o'xshaganlarga o'sha IT sohasidagi eng haligi munozarali ishlar eng og'ir haligi mutaxassislarning aqliga yetadigan masalalarni bittasi chiqib olib gapirsa nima bo'ladi aniq hamma tashvishga tushadi islom omma uchun islom sodda islom rasulalyhia vassallom omma musulmonlarga sodda islomni o'rgatganlar lekin kim ayta oladi abu bakr roziyallohu anhu bilan jalil ibn abdullohning ilmi teng bo'lgan deb kim ayta oladi ibn masud roziyallohu anhu bilan حتى أبو هريرة رضي الله عنه نِئِلْ كِم آية على lekin qur'onning chuqur ma'nolari hadislarning chuqur ma'nolari bu ikki uch oyda bitadigan ish emas emaskuhu vaqtda ham shunaqa bo'lgan bo'lmasam ibn masud roziyallohu anhu nima qilib yurgan hazrati umar nima qilgan hazrati abu bakr yigirma uch yil rasulullohni yonlarida nima qilgan bitta gapni qaytarib eshitaverganmi yo'q rasul akam alahivassalom xoslarga alohida ilm berganlar xoslikka layoqati borlarni safga qo'shib ularga ilm ilmni alohida berganlar ommaga olib chiqadigan gap alohida bo'lgan buni hamma biladi chunki ma'lum darajaga yetmasdan turib ba'zi ilmlarni o'rgatish o'rinsiz va foydasiz bo'ladi bu ta'lim payg'ambarimiz alayhia davrlaridan sahobalarda bor edi nahot yigirma uch yillik vahiy qur'oni karim olamlarga butun dunyoga ikki dunyo saodatini yetkazuvchi insonning tafakkurini to'liq talabiga javob beruvchi qur'on va hadis nahot uch oy to'rt oylik ilm bo'lsa yo'q katta sahobalarning ilmi bilan keyingi sahobalarning ilmi hech qachon barobar bo'lmagan va shuning uchun rasuli akram alayhissalom vafot etganlaridan keyin fatvoni o'sha katta sahobalarga bergan kichik sahobalar bir yuz yigirma to'rt ming sahobadan o'ttiztaga yetmaydi fatvo bergani yigirmata atrofida bo'lgan bir ikkita fatvosi rivoyat qilingan sahobalarni qo'shsangiz o'ttizta bo'lgan yigirma to'rt <laughs> mingdan nega hamma sahoba men rasululloh bilan besh olti oy birga bo'lganman uch oy birga bo'lganman men o'zim hadis eshitganman nima o'zim amal qilaman demagan nega demagan men palon hadisni eshitganman shunga amal qilib ketaveraman demagan sahobalar ibn masuddan so'ra hazrati umarni fatvosiga quloq solaylik zayd zayfsobitdan so'raylik deyishgan hatto sahobalar o'zlaridan faqih bo'lgan tobirlardan fatvo so'rashgan qozi shabiy shuray qozi shuraylardan sahobalar fatvo so'rashgan imom hasan imom husaynlar sulamiydan qiroat o'rganishgan va hokazo ilm bu alohida narsa islomda ana o'shanaqa bahsli va chuqur bir bilim tafakkur talab qiladigan mavzular o'sha ilmiy doirada qolishi kerak aslida ommaga aqida masalasini o'rgatish qanaqa bo'ladi aqida mana shu hozirgi salafiylarni odamlarni mana shu eng nozik masalalarga tortishdagi bitta fitna gapi shuki aqida farz aqidani bilmasa amal bo'ladi u bo'ladi bu bo'ladi deydi to'g'ri aqida farz lekin aqida ilmining qanchasi farz qaysi biri farz aqida ilmining hamma bahs mulozarasini o'rganish hammaga farzmi yo'q mo'min <gün kishi allohga ishonib unga u zotdan qo'rqib u zotni yaxshi ko'rib ibodat qilish uchun yetarli aqida ilmi oxirat haqidagi olloh haqidagi ilm yetadi qolgani farz emas qolgani qiziqqan odamlar ilmni ziyoda qilib ma'rifatini oshiraveradi lekin uning darajasi bor uning demak uning pog'onalari bor bugungi kunda esa aynan ana shunaqa nozik masalalarni ommaga olib chiqib tashvishga solindi iloji yo'q mana endi bu mavzularni yoritishga to'g'ri keladi va ommani ommadagi ki... biz ham bir ii marta boga o'shagan gaplar bo'lganda parvo qilinmayotganedi lekin oxirgi vaqtlarda juda haddan oshildi ochiqchasiga to'qson foiz yetmish foiz sakson foiz musulmonni agar tarixga nazar solinsa to'qson to'qqiz foi to'qson besh foiz musulmon ummatini ulamolarini to'qson to'qqiz foizini deyavering to'qson to'qqiz foiz ulamolarni adashganga chiqarishyapti islom islom tarixidagi to'qson to'qqiz foiz olim adashgan bo'lsa to'rtta odam to'g'ri yo'lni topgan bo'ladimi shunda sh to'rtta bularni tanlagan odami bor qaysi gapini keltirsa qola falonchi desa o'sha to'rtta odamdan bittasi bo'ladi hammani shu mana shu to'rtta qalbga to'rtta odamni qalifiga solishadi shu odam qo'yib bergan gapga to'g'ri kelsa ahli sunna bo'lmasam qanaqa gap bu gap mana shu fitnalar urchib noturudiylikni kimligini bilmaydigan nomini eshitmagan xalqqa sen noturuikdan adashgansan ahiyan adashgansan deb maxsus tayyorgarlik va harakatning natijasida malaylik qilib fitna chiqarayotganlarning fitnasi sodda omma ilmsiz xalqni adashtirayotganini ko'rganimizdan iloji yo'q mana bugun shu mavzuni biz gapirishga qaror qildik ikkinchidan bu borada noto'g'ri e'tiqodga borib qolish muhtaram azizlar insonni kufrga olib boradi mujassimi kamida bidatchi bo'ladi bidatchi qiyomatda rasuli akam alayhissalomni kaasularidan nasibador bo'lmaydi shafoatga noyil bo'lmaydi eng asosiysi u bitta o'ziga emas u u ubidachiligi ummatga zarar islomning kelajagiga zarar bu men Me kecha kuni mana ikkita uchta o'zimizga qarashli e, odamlarni davrasida o'tirsam o'sha tuppa tuzuk odamlar tavsirlan bo'lgan o'tirishib endi qur'onda olloh fissama -e deb turibdiku hadisda nima deysiz unga deyapti men -e Me tushuntirdim kecha oddiy ibodatini qilib namozini o'qib hech qanaqa bidatga aralashmasdan fitratidagi sof va ko'nikma e'tiqod bilan sof e'tiqodda yurgan odamlar bugun salkam mujassamaga aylangan buni keyingi bosqichlari bor o'sha şey, ibn taymiyani keyingi kitoblarini o'qinglar ibn usayminni fatvolarini o'qinglar nima deydi keyingi kitoblarida shuning uchun bugungi mavzuni biz ochishga ma yoritishga qaror qildik ikkinchi İkinci, ikkinchidan bugungi suhbatimiz muhtaram azizlar qisqagina bo'lmaydi albatta o'ziga yarasha bahs bu uzoq vaqt talab qiladi va bir yo'la bu mavzuni bir gapirganda imkon qadar atroflicha yoritib keyin ko'plab savollarga mana shu orqali javob berishni qasd qilingani uchun bu suhbatimiz inshaalloh alloh muyassar qilgancha alloh bizga quvvat berganicha ilhom berganicha biroz uzoqroq bo'ladi uchinchidan suhbatni bir joyini ol olib ikkinchi joyini eshitmasdan xulosa chiqarmang eshitsangiz to'liq eshiting ana shunda bu suhbatdan olinadigan xulosa to'g'ri xulosa bo'ladi to'rtinchidan bu suhbat muhtaram azizlar mutaassiblarga qaratilgan emas kim nima desa desin lekin meni e'tiqodim to'g'ri bo'lib chiqsin deydigan odamlarga tegishli emas bu bu haqni istaganlarga o'zini nafsidan dinini ustun qo'yganlarga bir joydan pul olib qo'yib birovga ishontirib qo'yib keyin orqaga qaytolmayotganlarga emas bu o'shanaqa holatda ham orqaga qaytishga jurati bor iymonlilarga keyin noxolislarga ham emas menga nasihat qilishyapti ramazon kelyapti musulmonlar o'rtasida adovat chiqmasin yana mana shu mavzu ekanda bu ekanda saroy mullalari shu gapni topadivey baraka topgur ha u olloh osmonda osmonda mana shu arsn tepasida o'tiribdi desa keyin u ahli sunna saroy mullasi bo'lmasdan xolis musulmon bo'ladimi qaneday bilasan u boshqa balki boshqa saroyni mullasidir sen qayerdan bilasan ko'rinmas saroylar bor o'shalarni mullalari bor u saroylarni markazi ko'proq u okean ortida bo'ladi yana dengizun ummon bo'ylarida bo'ladi birovga ta'na qilishdan oldin sen tuhmat qilishdan oldin oldin aniqlasin agar musulmon bo'lsang aniqla musulmon bo'lmasang senga gap yo'q umuman sen birov haqida gapirishdan oldin oldin aniqla alloh olloh va taolo qur'oni karimda bir qo'ychivanni sahobalar bilmasdan shoshib o'ldirib qo'yganda oyat nozil qilgan فَتَبَيَّنُوا لِمَنْ أَلْقَىٰ اِلَيْكُمُ السَّلَامَ لَسْتَ مُؤْمِنًا تَبْتَغُونَ عَرَضَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا فَعِينْدَ اللّٰهِ مَغَانِمُ كَث۪يرًا Yolukıp salam bir adamını dünya arazileri için öldürk Yani Müslüman kişi, فَتَبَيَّنُوا اللّٰهِمْ عَلَقَ لَشْكِرِي Kim sarayın müllerisi, kim Allah'ın halisi, Un Allah bilir. kimdir saroyga teskari yurgan bo'ladi lekin nafs saroyini shayton saroyini quli bo'ladi u kimdir saroyni ichida turgan bo'ladi lekin allohga ollohning roziligiga to'la mos yashayotgan bo'ladi bu salafiy degan toifa zohirparast bo'ladi uzun soqol qo'ysangiz uzun soqol qo'ysangiz uzun ko'ylak kiyib bir ikki marta baqir chaqir qilsangiz ahli sunna bo'lasiz islom emas sizlar muhtaram salafiylar salafiy o'zi salafiy emas bular salafiyman deyayotganlar men shuning uchun salafiyni qo'shtirnoqqa qo'yib yozdim bilgan bo'lsanglar ikkinchisida de salafiyman deyotganlar deb yozdim chunki salafiylik nisbati bularga tuhmat bular salafiy emas o'zi ya'ni salafga ergashgan odamlar emas bular na e'tiqodda salaf e'tiqodida na fiqda salaf fiida na manhajda na tazkiyada salafga ergashadi nimasiga salaf bo'ladi shu ibn ib rahmh salaf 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 deb kitobini to'ldirib qo'yganiga bular salafiy bo'lib qoladimi salaf bo'lishi uchun salaflarga mazkur narsalarda ergashgan bo'lish kerak shuning uchun xullas noxolis odamlarga bu gaplar qaratilmagan noxolis odamlar oolib eshitmanglar ham fikr ham bildirmanglar ularni noxolisligini qarang men gapirsam fitna bo'lar ekan mendan oldin bu fitnani qo'zg'aganlarga hech gap yo'q ekan <muh>... A, men sizni noxolis demayman mayli mutaassib ham demayman siz o'zinizga o'ziniz savol bering o'sha mana shu mavzuni ko'targan ko'tarib boshqalar shu mavzuni o'rtaga tashlab musulmonlar o'rtasida bo'lganda ham to'qson foiz musulmonni aqidasini xatoga chiqarib to'qson besh foiz to'qson to'qqiz foiz ulamoni adashganga chiqarib musulmonlarni o'rtasida nizoni eng kattasini solgan paytda o'zizga savol bering o'sha odamga nima deb siz xitob qildiiz menga aytish shart emas vijdonan ollohni oldida o'zingizga o'zi savol bering shu odamni shu fitnasini ko'rganda shu odamga siz nima dedingiz nima munosabatda bo'lgan bo'lsangiz bu keyin menga gapirgan bizga qilayotgan menma bitta men emas bizga o'xshash boshqa ahli ilmlarga qilayotgan munosabatingizni solishtiringda o'zingiz qanchalik mutaassib qanchalik xolissiz iymoningizdan nafsingiz qanchalik ustun yoki nafsi iymoningiz ustin o'zingiz bilavering o'zizga baho berib isloh qiling navbatdagi gap biz salafiyman deyayotgan kishilarni hammasini musulmon deb bilamiz xususan mana shu e, o'sha şey, salafiylar boshqarayotgan davlatlardagi omma musulmonlar odatda fitratda toza e'tiqodda bo'ladi anaqa pointor sanitor qing'ir qiyshiq kitoblarni o'qib kallasi aynisa keyin e'tiqodi buziladi a lekin omma musulmon o'zi toza fitratda bo'lsa omma musulmon u buzuq e'tiqodga bormaydi o'zi unga agar adashtirmasa birov sof e'tiqodda turadi chunki islom fitrat deydi shuning uchun ular shundoq ham masalan bitta xalqni butunicha salafiy deya chunki u xalq omma xalq odatda e'tiqodi haqida u ilmga ega bo'lmaydi ko'pincha toza fitratdan oddiygina e'tiqod bilan o'tadi yashaydi ketadi to'g'ri yetadi shu ibodatini qilsa amalini qilsa bo'ldi a lekin haligindek adashtiruvchi toifaga aylangan kimsalar bo'lsa ham biz ularni baribir musulmon mo'min birodar deymiz ularni o'zini dushman tutmaymiz balki fe'lini amalini so'zini inkor qilamiz modomiki ularni so'zida fe'lida biz ulamolarimizdan o'rgangan ta'limga ko'ra nohaqlikni ko'rsak bizuni inkor qilamiz endi mavzu mana shu mavzuni ko'tarilishga sabab bo'lgan hodisa men odatda mana shunaqa mavzularni gapirsam ustozlarimizdan olgan ko'pchilik ustozlarimizdan olgan tutum shuki shaxslarning nomini tilga olgim kelmaydi chunki maqsadimiz karşı shaxsga qarshi kurashish emas o'zi asli shuning uchun biz nomni tilga olib o'tirmaymiz ikkinchidan musulmonning shani bor mo'min musulmonning sha'ni bizga ta'ni bildirayotgan espas mutaassiblar bilmasa ham biz bilamiz mo'min musulmonning sha'ni uning qoni bilan barobar shuning uchun biz mo'minlar musulmonlarning sha'nini shaniga til tekkizishdan imkon qadar o'zimizni ehtiyot qilamiz lekin bu gal men boshqacha şey, yo'l tutishga majburman chunki bugungi suhbatimiz aynan bitta suhbat tarqalgan bitta video turtkisi bilan turtkisi bilan e, demak yuzaga chiqdi va o'sha suhbatga ba'zi bir fikr mulohazalar bildirish nazarda tutilgan shuning uchun men bu gal ushbu suhbatga turtki bo'lgan suhbat sodiq samarqandiy nomi bilan mashhur bo'lgan kishining o'sha hammaga tarqalib hammani boshini gangitgan videosi va boshqa videolardagi ba'zi bir e, demak adashtiruvchi fikrlarga to'xtalib o'tmoqchiman bu borada men o'zimni ahli ilm deb davo qilmayman olim demayman lekin alhamdulillah alloh bergancha ulamolardan ahli ilmlarimizdan ustozlardan olgan ilmimiz bor va haqni bilgan odam bilgan bilganicha yetkazishi bu o'z o'rnida farz bo'ladi siz menga aytmang falon mavzuda ham gapiring fista mavzuda ham gapiring meni biz, biz men shaxsan men o'zim hozirgi faoliyatimizni kuzatsangiz biz hamma mavzuda gapiryapmiz lekin hamma mavzuni hammasini hozir gapirish u haqiqatni gapirish degani emas u mavzu so'z qachon gapiriladi qachonki u joyi kelganda keyin gapiriladi u samara berganda gapiriladi undan zarar emas foyda ko'p kelganda gapiriladi a lekin men haqni bilaman ekan falon gap haq ekan deb gapiraversa u to'g'ri bo'lmaydi sahoba ikromlarni tutumi shu bo'lgan hazrati ali roziyallohu anhu aytganlar odamlar aqli ko'taradigan gapni gapiradigan yoki alloh va rasulini yolg'onga chiqarishni istaysizlarmi deg nimaga haq deb hamma gapni gapiravering demagan hazrati ali odamlarning aqli ko'taradigan qabul qiladiganini gapiring degan u hazrati ali buni qayerdan olgan bu ta'limni rasuli akram alayhissalomdan olgan payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom katta sahobalarga o'zlariga yarasha omma sahobalariga o'zlariga yarasha ilmiy demak ilmiy mavzularni o'rgatganlar ta'lim berganlar biriga qiroatni o'rgatsalar biriga fiqhni o'rgatib biriga tafsirni o'rgatganlar yani ana shu bilan ilm rivoj topadi shu bilan birga haqni alhamdulillah xudoga shukur qo'limizdan kelgancha aytib turibmiz va boshqa xizmatlarda ham olloh muyassar qilgancha ahli ahliaiz xizmat qilyapti quron o'qish uchun nozil bo'lmagan tajvid uchun nozil bo'lmagan musobaqa uchun nozil bo'lmagan uni hayotga tadbiq qilish uchun alloh nozil qilgan marhamat tadbiq qil ko'p kim seni ushlab turibdi men bir tomonni qilyapman ekan yana kimdir bir tomoni qilayat ekan sen o'sha aytayotgan tomonni o'zing qilchi qil o'zing nega u gapni birovni obro'sini to'kishga sen vosita qilasan o'zingda hech narsa yo'qku o'zing hech narsa qilmayapsanku qilsan ko'rardikmiz yo'q qilmaydi uni dididagi bo'lishi kerak hamma odam shuni uni aytgan xizmati qilishi kerak bo'lmagan gap xullas bugungi suhbatimiz muhtaram azizlar ko'pchilikka ma'lum va mashhur bo'lgan sodiq samarqandiy nomi bilan tanilgan lekin o'zbeklar orasida salafiylik g'oyasini yoyishda eng peshqadam e, inson hisoblangan musulmon e, bir birodarimizning yanglish fikrlari xato fikrlari borasida bu biz bugun to'xtalib o'tamiz endi bu mavzuni biz yaxshi tushunishimiz uchun men salaf solihlarning e'tiqodlari qanday bo'lgan mana shuga o'xshash mavzularda shu haqida qisqacha muqaddima qilishga majburmiz qur'oni karim o'sha suhbatda aytilgandek ochiq oydin ochiq ochiq oydin oyatlar nozil bo'lgan lekin qur'onning o'zida aytilgan qur'on o'zi aytib turibdi qur'on to'g'ri lekin ikkinchi oyatni ham qo'shish kerakmi baraka topdi ikkinchi oyatda olloh nima qur'onni nozil qildik biz ochiq oydin lekin unda muhkam ubrdeyapi nega siz bu oyatni qo'shmaysiz mubinni yoniga oyatni davomida aytilyapti qalbida og'ish borlar o'sha mutashobihga hosil oladi nimaga fitna istab fitna istab mutashobia hosiladi kimlar ular ular kofirlar bo'lmaydi qalbida og'ish borlar qur'oni karimda muhkam karimdabor ekan bu bilisayn arabiy mubin deganga hech zid joyi yo'q buni qur'on ochiq oydin arab tilida nozil bo'lgan yani. lekin uning chuqurligi cheksiz ilm u uning hamma ilmini hamma olmaydi omma o'ziga kerak xitobni oladi amalni qiladi ilmi o'sgan odam o'ziga kerak xulosani oladi amalni qiladi undan chuqur bilimga ega bo'lgan odam o'ziga yarasha xulosa oladi u yoritadi lekin u olimning olgan istimbotini deb ham ololmaydi nega oyatni siz noto'g'ri talqin salafiylarning eng katta hudin qoidasi shu bitta oyatni ushlab bitta oyatni ustida muhokama qiladi bitta hadisni ushlaydi shu hadisni o'zidan qoida chiqarib shu hadisni o'zi bilan kerak bo'lsa aqidani sobit qiladi qayerdan topdinglar bu yo'lni islom ummati nega mushtahid imomlarga ergashgan chunki bitta ikkita oyat bilan xulosa chiqarib bo'lmaydi nega bir necha yuzlab hadisni bilgan sahobalar muftiy sahobaga ergashgan nega chunki besh to'rtta surani besh o'nta surani bilish besh oltita hadisni bilish bilan fatvo chiqarib xulosa chiqarib bo'lmaydi nega sahobalar yuz mingdan oshiq sahoba o'ttizta sahobani orqasidan yuribd kamida besh olti yil birda bo'lgan rasululi akrom alayhissalom bilan ularni yuzlab minglab adatdagilar nega qur'on bilisayn arabi mubin ular arab arab edi bizga o'xshagan ajab am emas edi siz ajablarga qarab io'qiyapsiz hozir u arab sahobalar arab ularni tilida nozil bo'lgan edi lekin o'sha tilida nozil bo'lgan qur'onga nega hammasi fatvoga qaramasdan o'zi amal qilmadi nega chunki bliani aroi muin degani bu har kimni aqliga yarasha tushunadigan qildim degani u tushunmaydigan de bu degani hamma hamma qur'onni hamma joyini bir xil tushunadi degani emas bu salaf solihlar mutashobih oyatlar haqida qanday e'tiqodda bo'lgan sanafiylar aytadi bular deydi salaf solihlar deydi bizni e'tiqodimiz mana shu biz bilgan e'tiqodda bo'lgan qanaqa bo'lgan sizlarni e'tiqodilar desa e'tiqodilar qanaqa siz desa biz allohning sifatlarini ma'nosini bilamiz bilamiz mutashobihning ma'nosini bilamiz bilamiz qanaqaligini allohga o'ziga topshiramiz bu nima degani o'ziz mana shu gapni mag'zini chopqing men mana uni suvligini bilaman suv degan so'zning ma'nosini bilaman lekin qanaqaligini bilmayman ichimlik degan so'zning ma'nosini bilaman palonchi ichimlik ichibdideb ichdim içim, degan ekan shu ichimlikni ma'nosini bilaman lekin qanaqaligini bilmayman nima degani u ko'lami fantami degani u lekin ichimlik degani u agar ichimlik degan ma'noni olib tashlasangiz nima bo'lmasam desa unda u ma'noni bilaman degan gap noto'g'ri bo'ladi salaf solihlarda ma'nosi ma'lum degan gap bor u nima degan ma'noda bilasizlarmi mutashobih oyatlardan alloh subhana va taolo nimanidir ko'zlagan u shunchaki harflardan iborat kalimalardan iborat oyatlar emas ular ba'zilar ba'zilar salaf solihlar tafviz qilgan deganda shu oyatga kelgan paytda indamasdan o'tib ketgan deb tushunadi unchalik unaqa emas ular nimani tafviz qilgan ular oyatdan murod murod qilingan murod qilingan ollohga loyiq ma'noni tushungan lekin uning uning nazarda tutilgan aynan odamlar iste'moliga iste'molida ham tushuniladigan va yana boshqa olloh va taolo o'zi to'liq biladigan ma'nosini bilaman demagan masalan nima demoqchimiz masalan olloh va taolo

uni yog'iga boshqa gapga o'tmagan ular a rohmanu alalarsh alloh arshga istivo qildi desa demak alloh arshnida o'z izmiga oldi chunki hamma oyat biz istivo haqida to'xtalamiz quyida hamma oyatlar shunga dalolat qilyapti oyatni oqimi degan uni ko'tarildi o'rnadi o'rnadiu haq u yoqqa o'tishmagan ular oyatdan murod alloh va taolo o'zining qudratini yonki yordamini yoki azobini nazarda tutayotganini bilishgan lekin uni uyog'iga o'tishmagan biz ma'nosini bilamiz şey, mana shu ma'nosi haqiqiy ma'no ibn usaymin allohning sifatlari haqiqiy ma'noda deb aytadi misol uchun qo'l haqiqiy ma'noda qo'l nima degani men bir suhbatimda oldingi yilgi suhbatimda qo'l desa biz mana bu qo'lni tushunamiz desam bitta kallasi aynigan so'tak sen mana shunaqa tushunasan men unarni tushunmayman dedi sen agar o'zbek bo'lsang o'zbekdan so'ra arab Ərəb bo'lsang arabdan so'ra yad deganda nimani tushunadi birinchi o'rinda izohiy lug'atni och kerak bo'lsa qomusni och yad so'ziga birinchi nima lug'at beradi o'sh nega lug'atshunos birinchi ma'noni beradi birinchi ma'noni haqiqiy ma'noni beridi keyin ko'chmani beradi chunki so'zni eshitganda insonni zehniga keladigan shu ma'no birinchi ma'no shu undan boshqacha bo'lishini talab qilish bu ahmoqlik bu tabiatga zid bu men hozir sizlarga non deyman lekin sizlar yeydigan narsa tushunmaysizlar nimani tushundingiz hozir non lekin yeydigan narsa emas zehningizda nima qoldi lekin men sizga hech narsa demayapman non haqiqiy ma'noda non dedim nimani tushundinsiz zehniz so'z kallaqo'qo haligi aqlni inkor qilib aql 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 aqliy qoida kerak emas deb aqldan ajralib qolganlar bor sizlarga tegishli gap so'z so'z u zehnda bir narsani tasavvur hosil ha, qilsa keyin u so'z bo'ladi bo'lmasam u so'z bo'lmaydi u masalan men hozir yoki lakalumanda ma'no bor aytaylik malaka kalaman dedim nimani tushundiniz hoi lamaka misol uchun samara masalan aytaylik boshqa so'zlarni aytayapman umuman to'rtta harfni qo'shib qo'ydim xolos to'rtta harfni qo'shib qo'ydim nimai tushundingiz tuhudngiz hech narsani tushunmaysiz tushunmaganingiz nimadan zehningizda hech narsa hosil bo'lmaydi so'z so'z zehnda ma'no hosil qilsa keyin u so'z bo'ladi o'sha birinchi ma'no insonlar iste'oodda iste'mol qilgan ma'no bo'ladi yo qo'yilgan ma'no birinchi qo'yilgan ma'no bo'ladi gohida birinchi qo'yilgan ma'no yo'q bo'lib majoziy ma'no haqiqiy ma'no o'rniga o'tirib qoladi ana anavu majoziy ma'no insonlarni zehnidan chiqib ketgan lekin insonlar so'zlaganda birinchi suv desa nimani tushunasiz siz hozir suyuqlikni tushunasiz hech qachon siz suv deganda go'shtni tushunmaysiz so'zning ma'nosi zehnda nimani hosil qiladi birinchi mana buni birinchi kelgan ma'no deyiladi u bitta mingda bo'lmaydi u u sog'lom odamlarni hammasida bir xil bo'ladi endi aqldan yani, zaifligi bor sog'ligi ketgan odamlar mazur tutiladi biz ularni to'g'ri tushunamiz lekin sog'lom odam bundan boshqa qoidani bilmaydi salaf solihlar nima qilgan salaf solihlar olloh va taolo Çüntürmekçi, çüntürmekçi, çüntürmekçi. Oldu, tamam, sizlerge, yani yapken, mana manashu mutashobi oyatlarda o'zini ulug'ligini tushuntirmoqchi qudratini tushuntirmoqchi yordamini tushuntirmoqchi bo'ldi tamom lo uyog'i allohga ho men sizlarga salaf solihlarni gaplaridan ba'zi birlarini naql qilib beraman endi sahobalar bu mavzuni eshigini yopgan mana shu joyda bitta katta sizlar mana katta bir qoidani tushunib bo'ladi mana shu joyda alloh imom molikdan so'ralgan istivo nima desa istivo ma'lum so'rash bidat va e? toryqoi haydab yuborgan bunga o'xshash ishlar sahobalardan ham sahobalar va aytaylik salaflarda bo'lgan bitta hazrati imom molikda bo'lmagan savol savol nega ular mana shu savolni oldini olyapti al agar haqiqiy ma'nosi a zehnga birinchi keladigan ma'nosi agar durust bo'lsa ha nega bu savolni ular karih ko'ryapti chunki zeynga keladigan ma'no u noloyiq ma'no muhkam oyatga zid ma'no shuning uchun ular uni man qilgan mana shuni taffiz deyishgan shu men bilaman demak demagan men so'radim nechta salafiydan hop ollohning sifat ma'nosini bilasizmi ho'p yad nimaligini bilasizmi ma'nosini bilaman aytingchi ha endi olloh o'zi biladi bo'lmasa bilmaymanda bilaman desang aytib ber bizga tavsiflab ber o'shani tafriz qilsang odamga o'xshab tafriz qil rosakam salaflarga o'xshab men qanaqaligini nimaligini bilaman qanaqaligini bilmayman bu tafriz emas bu nimaligini bilaman deganni o'zida kayfiyatke bo'ladi undan keyin undan keyin qanaqaligini bilmayman degan gap bu lag'v bu vaysash bu vaysash bular besh o'nta kitob bilan kallasini aynitib mana shunaqa fikrlaysan deb turib hammani shunaqa fikrlashga majburlaydi baraka topgur tabiat unga zidu tabiat insonlarni yashash turmushi unga zid mana sizlarga men salaf solihlarning aynan ahmad ibn hambar rahmtulloh va hambaliy mazhabining yetakchi ulamolaridan ibn qudomaning ba'zi bir gaplarini keltiraman ibn qudoma o'zlarining lamtu e'tiqod kitoblarida aytadilar من تلك الآيات والأحاديث وجب إثباته لفظا ما نشن يغشش آيات وحديث لرنين معناس مؤمالي بغن فايت تديد لر مؤمالي بو آيات حديث لرنين معناس مؤمال آيات حديث لرنين لفظ إثبات كلش واجب ها؟ أه؟ ووجب ترك التعرض لمعناه يعني وترك التعرض لمعناه lekin ma'nosiga kirishni tark qilish ham vojib mana ma'nosiga kirishning o'zi ma'nosiga kirishni tark qilish ham vojib uning ilmin, ilmini haqiqiy ilmini ilminiloh gapirgan so'zlovchining o'ziga qaytaramiz qoilni o'ziga qaytaramiz endi yani buning omonatdorligini va hokazo uning borligini biz noqillarga qaytaramiz tamom shu bilan ish tugaydi deb turib imn qudoma imomi ahmad ibn hammalning -Ah quyidagi gaplarini keltiradilar bu gap juda mashhur lekin mana shu gapni ham mana shu gapni ham noto'gri noto'g'riga talqin qilib olishgan imom ahmad ibn biz bu hadislarga iymon keltiramiz ta va tasdiqlaymiz Lay, la kayfa la ma'na kayfiyati ham yo'q biz uchun uni haligi ma'nosi ham yo'q murod qilingan ko'zlangan nazarda tutilgan haligi ulug'vorlik va hokazo emas bu yerda undan keyingi ma'nosi yo'q biz uchun uni biz bilmaymiz <laughs> biz olloh subhana va taoloni o'zi özü, o'zini vasib qilgan ortiq narsa bilan vasib qilmaymiz mana shu joyda to'xtaydi u mana shu joyda to'xtagan saraf ibn qudomi aytadilar auail kitoblarida amir ruha bu hazrati imom ahmadhammalning gapi o'zi amiruha oyat hadislarda mutashobiy oyatlar qanday kelgan bo'lsa shundoqligcha qoldiring keting davom eting yo'lda o'tirmang uni ustida bahslashib uning ilmini so'zlovchisiga qaytaring uni uning ma'nosini uni aytgan odamga qaytaring men ma'nosini bilaman demang mutakallimga qaytaring mana bu salaf solihlarni mana ahmad ibn hamballarni gapi ibn udoma gaplari bunga o'xshash salaf solihlardan bunga o'xshash demak bunga o'xshash asarlar juda ham ko'p va ularning gaplarining xulosasi shu bo'lganki biz uning ma'nosini o'rganishga kirishmaymiz deb eshikni yopgan qo'ygan lekin keyinchalik mana shunga o'xshash qing'ir qiyshiq toifalar chiqib kallasi aynib hali ollohni mushab tajsimga olib borib hali allohni tashbih qilib yurib adashib adashtirgan paytda keyin ulamolar tavilni kengroq yoyishgan aslida tavil salaflardan bo'lgan salaflardan bo'lgan nafaqat salaflardan oyat hadisda o'zida tavilga asos bor tavilga oyat hadisning o'zida asos bor men quyida inshaalloh tavil qilib tavil mana shu tavil qilmayman deganlarga bir qancha oyat hadislarni inshaalloh taqdim qilaman mana ko'rasiz tavil qilmasa nima bo'ladi tavil qiluvchilar nima degani tafsir qiluvchi degani lekin tavsirni asosi bor u kallasiga keyin an hozir biz suhbatini qilayotgan kishi aytgandaa oyat hadisni qo'yib meni gapimni olinglar demagan kim aytgan ekan shu gapni aytsinchi qarag mana shu savol sodiq samarqandiy domlaga Sama, sodiq samarqandiyga savol siz bitta so'z keltiring bitta naql keltiring salaf solihlardan ashariy moturudiylarning salafidan boshlab hozirgigacha bo'lgan ulamolardan hammasini hammasini o'rganingda birorta mo'tabar ash'ariy yoki moturudiy olimi qur'onni qo'yib meni gapimni oling degan joyi bormi yoki quron hadissiz istihod qilgan joyi bormi faylasuflar bo'lgan mutakallimlar bo'lgan aqlni o'zi bilan ish qilgan ularni faylasuflar deyishgan ui ahli sunna ulamolar imomi demagan hech kim ularni siz imomlarimizdan birortasi qur'on hadissiz istihod qilganii qur'on hadisni qo'yib meni gapimni ol deganini keltiring bo'lmasam tuhmat qildim ummatga deng muammo nimada chiqqan muammo alloh subhana va taoloning yuqoriligi oliyligi haqida hech kim shubha qilmaydi olloh osmonda deganda de ollohning yuqoridaligini nazarda tutsangiz ya'ni past yerda emas ulug' makonatdan ulug' o'zi ulug' yuqori desangiz alloh yuqorida degan gapni aytasiz hech kim hech narsa demaydi hamma shu gapni aytadi hech kim olloh e, pastda demaydi lekin hissiy tepalikni hech kim aytmaydi ahlisunna hissiy tepalikni aytmaydi hissiy tepalikni aytish bu mana shu şu, shundan adashadi biz bu mana hozir hadis joriyani o'rgangandan keyin bu mavzuga batafsilroq to'xtalamiz shu bilan birga shu bilan birga o'sha oyat hadislarni oyat hadislardan kelib chiqqan manolarda ma'nolar muhkam oyatlar asosida tavil qilgan ulamolar olloh iroda qilgan gap faqat shu undan boshqa gap yo'q demagan yo tavviz qil qilolmasang mana bu ma'no ehtimoli bor oyat hadis lug'at shuni taqozo qiladi va uning bu ma'noni biz oyat hadisdan ijtihod qilib aytyapmiz yed, lekin yana to'liq ilm allohni o'ziga havola deydi u oyatlarning allohning sifatlariga doir oyatlarda ayniqsa birinchi bo'lib tafiz taffiz bo'lmasa tavil tavil bu, ta ta bu salafiylar davo qilganda o'tirib olib ijod qilingan tavir emas u hayoliga nima kelsa kim qilgan ahli sunnani eng yirik ulamolari qilgan ana u ulamolar shularchalik ilmi aqli bo'lmaganmi shu islom ummatining ming yillik ulamolari shu shu mana shu odamlarni poynitor soynitor qur'onni tashlab o'zini parsafasini tiqqan kitoblarni o'qib ularni ahmoq olib imom deb yuribganda yo biz ming yillik ulamolarni ahmoq deyishimiz kerak yoki ularni ahmoq degandi ahmoq deyishimiz kerak endi mana shu joyda men ba'zi bir jumlalarga alohida to'xtalib o'taman chunki mana bu ma'noni bilib olish kerak so'zning ma'nosini suhbatda aytilyaptiki bular oyatni hadisni zohirini olsa kufr bo'ladi deydi iloh shu kufr kofir bo'ladi deydi oyatni zohiri kofir bo'ladimi qarang bularni betamizligini surbetligini deydi birinchidan ulamolarni surbet deyish uchun inson qanchalar beadab bo'lishi yani kerak mana o'zinglar aytinglar chiqib olib yumshoqqina o'tirib ba'zi masalalarni yumshoqqina gapirsa u odam axloqli bo'lib qolavermaydi ba'zi odamlarni ikkita uchta to'ni bo'ladi tashqarida sizga biz hanafiy mazhabdamiz deydi shogirdlar bilan o'tirgan paytda men mazablardan tanlayman deb ochiq aytaveradi shunaqa ikkita uchta to'nli odamlar bo'ladi odamlarni ergashtirish uchun hanafiyman deb gap boshlaydi yarim yo'ldan o'zini yo'liga ergashtiradi mana bunaqa to'nliklar bo'ladi men odobliman mana yuvosh o'tiraman men anavlarga o'xshab birovni so'kib yubormayman deb keyin ming yillik ulamolarni so'kadigan odamlar bo'ladi ming yil yashagan islom ummatini imomlarini betamiznia e, surbet johilga chiqaradigan odamlar bo'ladi yumshoq gapirsa ahli solih bo'lavermaydi rasulakam alayhissalom uni kelganda shiddat bilan ham ko'rsatganlar halim ham bo'lganlar g'azab va hilm bu tosh torozining ikki tomoni o'rni kelganda hilm o'rni kelganda g'azab ham bo'ladi Resulü Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Ayşe Radiyallahu Anh'a ayet edilir. Resulü Ekrem Aleyhisselam özleri için hiç kaçan bu adamı uçama gelirler. Lekin Allah'ın dinine tecavüz bu ise, Allah'ın hürmatlarına eğer, Allah'ın hürmatlarına, ben kılgen derslerine eğer adamlar oyun kılsa, Resulullah Aleyhisselam'dan şiddetli adam yok olur. Uşa vakta Resulullah Aleyhisselam'ın şiddetlerini görüp, hiç açık tez adam değilsin mi siz? biz hozir sal qattiqroq gapirsak e, ha, halim bo'ling halim bo'ling biz o'zimiz uchun bo'lsa halimmiz shundoq ham halimmiz lekin gohida ba'zida keskin gap kerak bo'larkan zohirni aytib bular deydi betamizlik qilib deydi surbetlik qilib e, qur'onni arabiy bo'lib tursa ochiq oydin arab tilida bo'lib tursa bular zohiri kofir dedi deb davo qilinyapti savol savol ulamolar oyat va hadisning zohirigani agar qasd qilsa inson kofir bo'ladi deganday zohir deganda nimani tushungansiz ikkita ehtimol bor bu joyda men siz hozir savolni javobini ololmayman hozir hech kimdan bersa ham hozir qaraolmayman ikkita ehtimol bor yo ulamolar zohir deganda ular nimani nazarda tutganini tushunmagan bu gap odam tushunmagan odam bu gapni aytadi bu odam ilm o'qimagan bo'ladi tayinli kitob o'qimagan odam aniq mana shunaqa tushunchada bo'ladi agar tayinli kitob o'qisa ulamolar oyat hadisning zohiri deganda de, zohir so'zida de, nimani nazarda tutganini ulamolar kitobda aytib qo'ygan ellik martalab yoritib qo'ygan uni agar o'sha tayinli kitobni o'qimagan odam bo'lsa yobu buni bilmagan johil bo'ladi u ikkinchi ehtimol bor bilib turib gap o'yin qilayotgan hoin bo'ladi zohir so'zini siz mana qur'onning oyatning zohiri desa mana shundoq turishi harflari kalimalari olloh bandaga qilayotgan xitoblari deb tushunmaydi hech kim buni hech qaysi olim bu gapni aytmagan zohir deganda nimani nazarda tutgan zohir deganda insonlar insonlarga ma'lum bo'lgan birinchi lug'aviy ma'noni nazarda tutgan olloho masalan olloh subhanau va taolo mana bular tavba ham qiladi shuni iloji yo'q tavba qilmasdan <laughs> haybar kuni yahudiylarga yoki musulmonlarga ikki xil tafsir bor olloh ular kutmagan joydan keldi olloh keldi oyat olloh ular kutmagan tomondan haybarga haybarda keldi agar musulmonlar yahudiylar birinchi tafsir yahudiylar deyilsa ya'ni ollohning azobi keldi deb tavbir qilinadi agar musulmonlar nazarda tutilsa ollohning nusrati keldi deb ya'ni olloh nusratini jo'natdi deb tavbir qilinadi Allah özü keldi demedi hiç kim. Eğer Allah özü keldi degen mana nazar zahir mana esinge kelsa, eğer şunu aysan kafir bolasan diye. Siz nima deysiz şu gapga? Siz kafir bolad deysin demesizmi? O şu Hayberda Allah ham kelgan edi jangga. Desa nima deysiz aytinchi? Allah'ın kolu var. Yadullahi fevkaydihim diye ayette. Yani ayette ne? ayetleri yaptı ki allohning ikki qo'li ochiq' deyilyapti nima agar siz odamlar ikki qo'l deganda de, nimani nazarda tutadi birinchi bo'lib qo'l deganda de, mana bu a'zoni nazarda tutadi buni ellik martalab aytyapmiz aqida ulamolar aytganki o'sha zeynga keladigan birinchi ma'noni aytish kufr bo'ladi degan siz qayerqa gapni olib qoshyapsiz yo ya, siz shu gapni aytasiz bo'lmasa ayting biz mana shu aqidamizda o'sha birinchi ma'noni isbot qilamiz de a'zoni isbot qilamiz qilamizdeg isbot qilmaydigan bo'lsangiz zohir deganda u nimani nazarda tutayotganini oldin o'qib oling o'qing keyin gapiring bular aqlni aqlliy qoidalar qonun qoidalarni chiqarib yuborishadi shunga oyat hadisni soladi kim aytdishyapti kim aytdi agar aqliy qoidani aqlni ustun qo'ysa mu'tazila bo'larddi nega ahli sunnao'lib turibdi bular mo'tazilaga qarshi kurashib jon jonjahd bilan yuz yillab nega kurashdi aqlni ustun qo'ymaslik uchun kurashdi o'shalarga qarshi kurashishdan ular ahli sunnaning imomi bo'ldi o'zi bor yo'g'i aqlni ustun qo'ymaysan lekin ular anavi has hashaviylarga o'xshab aqlni bir yo'l inkor ham qilgan chunki aqlni shariatda o'rni bor usuli fiqa aqlsiz yuradimi shariatni qaysi hukmi aqlsiz bo'ladi shariat oqilga xitob o'zi jinniga xitob qilmaydi yosh bolaga xitob qilmaydi bexushga xitob qilmaydi aqli ishlab turganga xitob qiladi to'g'rimi nega aqlga xitob qilyapti chunki shariat aqloniy uni qabul qilish uchun aql kerak masalan qat'iy qoidalar qat'iy qoidalar qo'yib olgan bular sizda qat'iy qoida yo'q bo'lsa bizda nima ayb qat'iy qoida bo'lmasa unda hamma gap safsata bo'ladi qat'iy qoidalar bo'ladi oyat hadisdan olingan qoidalar bo'ladi ikkikara ikkini to'rt bo'ladi desa degan qoida bor masalan inkor qilasizmi shuni inkor qiling aqliy qoida bu deng bu matematik qoida oyat hadisda ikkiara ikki to'rt degan oyat yo'q chi ding shunaqa quyosh chiqdi nimani tushunasiz masalan hammamizga quyosh chiqdi nima yorug'likni tushunasizmi tong otdi desa kun yorishganini tushunasizmi yokki tunni tunning o'rtasini tushunasizmi quyosh botdi desa nimani tushunasiz mana quyosh botdi desa vo hamma yoq charaqlab ketibdi deysizmi so'zning dalolati bormi baraka topgur zehnga so'zning dalolati bormi mana shuna mana narni shu so'zning dalolatini qoida qilib so'zning dalolati shunaqa shunaqa ma'nolar beradi degan qoidalarni ak, aqliy qoidalar sifatida ulamolar oyat hadis bilan jamuljam bir e, tizimga olib kelsa nega endi ular aqlni olib quronni tashlagan bo'ladi aql bo'lmasa fi yurmaydi umuman hech narsa bo'lmaydi mana hozir Kabul kimi bunlar? Allah Subhanahu wa Taala Kur'an Kerim diyor. Ve kadar Allah jami'an Adamlar Allah'ın kadrıya, kadrına yeterliçe Çin kadrını kılmadı. Ve arzu jami'an kabdatu. Yer Allah'ın kabzası. Kabzası. Ve semavatu matviyatun bi osmonlar ollohning o'ng qo'lida o'ralgan shuni mana shu zohir boya tushunasizmi yokiki yani bunga aytasizmi agar siz aql yo'q bu bo'lmaydi olloh yer yuzini qanaqa qilib ollohni deb bo'ladi ollohni deb bo'ladi desangiz aqlingizni ishlatayotgan bo'lasiz baraka topur agar yo' olloh yeru hammasi ollohni o'ng qo'lida desa uni biz ollohning o'ng qo'l degan sifatida desak u ham bo'lmayapti endi bu yerda olloh tasarruf qilishini aytyapti desangiz aqlingizni ishlatgan bo'lasiz hajaruahajar asot ollohni yer yuzidagi o'ng qo'li u qarmatilar e, yigirma yil hajaru asotni bo'lib talashib keyin mumlab qaytib olib kelib qo'yishgandi yo' u allohni o'ng qo'li bo'lishi mumkin emas nega aqlga sig'maydi aqlingiz ishlamardiku sizni endi sizniki besh oltita ko'zga ko'ringan oyatlarda ishlayapti ulamolarniki qolganida ham ishlayapti farqi shu xolos siz aqlingiz yetmagan joyiga ulamolarni tana qilyapsiz uni o'rniga kallani ishlating yoki bir yo'l tabil qilmang hech narsani zohir qabul qiling o'tib keting hech narsani bilmayman deb o'ting bo'lmasa lekin unaqa demaysiz

nima bo'ldi rido bilan izorni to'g'ri boricha ridon deganda nimani tushunadi birinchi rido desa ustki kiyim izor pastki kiyim shuni tushunasiz men ko'rib chiqdim o'sha saudiyalikni ham boshqasini ham sarafiylarni mana shu hadis haqidagi sharhini ko'rib chiqdim hammasi tabil qilgan nega tabir qilyapsizlar qilmanglar tab yo bu yerda gapni oqimi aytib turibdi gapni oqimi boshqa joyda ham aytyapti faqat siz fahmlamayapsiz ui sizni siz odatingizda shu bitta hadisni gapni oqimini ushlaysiz xolos ulamolar bitta hadis ustida gapni oqimi deb o'tirmaydi ular qur'on hadisni yotagan odamlar ular sizga o'xshab to'rta kitobni o'qigan odam emas ular ular o'qiyotgan kitobigina ko'zga ko'rinadigan odam emas qur'on hadis manau yerda turgan odam qalbida jov bo'lgan odam ular sizga o'xshab bitta oyatni oqimiga qaramaydi ular hamma oyat hamma hadisni olib ana o'shani oqimiga qaraydi keyin qoida ishlab chiqadi sizda qoida yo'q bitta qoida top olishgan bular majoz bormi desa majozi yo'q deydi majozi yo'q bo'lsa til yo'q imom amahhariy aytgan men shu xulosaga kelib qoldimki degan bitta rivoyatda qur'on bitta rivoyatda hadis qur'on uzr bitta bitta rivoyatda qur'on bitta